Hammaga salom do'stlar. Bugun telefonda qanday qilib Photoshop qilishni o'rganamiz. Buning uchun bizga Adobe Photoshop Lightroom degan programma kerak bo'ladi. Hozirgi vaqtda ko'pchilik rasmga tushishni yoqtiradi va ozgincha effekt va filtrlar qo'shsa, undan ham qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Video juda ham qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Adobe Photoshop Lightroom programmani Play Marketdan skачать qilish uchun poiskga Lightroom deb yozsalaringiz shu programma chiqadi va buni tortasiz. Programmaga kirgandan keyin mana bunday holat bo'ladi va bu yerda "Все foto" degan joyga bosasizlar. Bosilgandan keyin pastda plus bilan galereyani rasmi turadi, shu yerga bosasizlar. Bu yerdan o'zingiz yoqqan rasmni import qilasizlar. Mana bunday holatga keladi va shu rasmga kirasizlar. Mana bu rasmning originali ham chiroyli chiqqan desak ham bo'laveradi. Men buni hozir undan ham chiroyli qilishga harakat qilib ko'raman. Buni Photoshopni boshlash uchun albatta birinchi bo'lib svetdan boshlaymiz. Svetga kirgandan keyin ekspozitsiya, kontrastность, световые области, тени, белые, черные. Va bu yerdan sekin o'zingizga yoqqan holatda qilib o'zingizga moslashtirib tanlashingiz mumkin.